Hammaga assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sizlar bilan doimgidek Ikrom Halimov. Do'stlarim, ko'pchilik so'rashdi Telegramdan yozishdi. O'sha dalni momentda qo'shiq kerak bo'lib qoladi. Empatri kerak bo'lib qolishi mumkin. O'sha qanday qilib skachit qilishimiz mumkin dedi. To'g'ri, bir ba'zilar uyda Wi-Fi bor. Ular Google'ga yozib, Google Chrome'ga yozib internetdan qidirish mumkin. Lekin ayrimlarda Wi-Fi yo'q. O'shaning uchun ularga qo'shimcha rasxod bo'ladi megabayt. Mana shuni eng oson yo'lni ko'rsatmoqchiman. Megabayt sarf qilmasdan, masalan, uchun 5 megabaytmi, 5 megabayt, 10 megabaytmi, 10 megabayt yoki shunaqa rasxod qilib qo'shiq topish internetdan. 10 sekundda internetdan qo'shiq topish mavzusida o'rgatmoqchiman. Do'stlar, buning uchun bizga 3ta bot kerak bo'ladi. Mana Hello Music bot birinchisi. İkincisi VKM bot. Üçüncüsü Shazam Music, Hello Music, VKM, Shazam. 3ta variant bor. Xohlasanglar Hello'ga, xohlasanglar VKM bot, xohlasanglar Shazam Music'ga. Misol uchun xohlagan qo'shiqlaring nomi yoki qo'shiqchining ismini yozishingiz mumkin. Xo'p, ketdik. Menga misol qaysi qo'shiq kerak? Menga bojalar xohlagan bojalar guruhini xohlagan qo'shiq kerak. Misol uchun yozaman bojalar. Mana do'stlar, chiqdi. 02.01.00 02 bojalar guli, 03 bojalar atirgulim. Do'stlar, qaysi qo'shiq sizlar izlayotgan qo'shiq manchisimizga da bo'lsa, misol uchun qo'yman. To'ylar muborak, bojalar to'ylar muborak 09 da joylashgan. Pastdagi reklamada 09 tugmachasini bosamiz. Mana shuni. Mana o'sha qo'shiq chiqarib bergan to'ylar muborak degan qo'shiq. Xo'p, ikkinchi variantga o'tamiz. İkinci variant bu VKM bot. Do'stlar, bu VKM bot ko'plar biladi. Bilsanglar ham ikkinchi marta bilib qo'yinglar, bilmasanglar bilib olinglar. VKM botga kiramiz, xohlagan qo'shiqlaringizni qo'shiqlar ba'zilar nomini bilasiz, qo'shiqchining ismini bilmaysiz. Qo'shiqchini yoki qo'shiqchining ismini bilasiz, nomini bilmaysiz. Misol uchun, bu bojalar deb yozamiz, mana undan bojalar. Mana. Birinchi raqamda bojalar chang ko'chalar. 3 minutu 0.2 sekund 4.2 megabayt. Masol pasman. Bojalar Jahongir Fozilxonov, tomchi tomchilab yog'sin yomg'ir. 40 sekundlik 1.3 megabayt. O'sha masol uchun 4-inchi kerak bo'lsa 4 ni bosamiz, 5 kerak bo'lsa 5 ni bosamiz. 4 ni bosamiz mana. Bu ham xuddi ishlash prinsipi Hello Music botga o'xshaydi. Mana chiqarib berdi. Endi 3-usul mana Shazam Music Charts. O'sha qidiruv bor mana. Shuni bosamiz. Aytayapman, menga jo'nat sen qo'shiq nomi, albom yoki qo'shiqchi nomini. Yozaman bojalar. Qaysi biriga tegishli bojalar artist bo'lgani uchun artistni bosamiz. Mana. Artistni bosamiz. Mana do'stlar, bojalar guruhi chiqarib, qo'shiqlar mana shuni chiqarib beradi. Mana o'sha mana keraymiz, birinchisini bosamiz. Mana chiqarib berdi. Do'stlar, bu uchala botni video pastda opisaniyada qoldiraman. Telegram kanalimni o'sha yerga kirib nima qilasizlar? Sirkasi o'sha yerda topasizlarda ishlataverasizlar. Do'stlar, sizlardan yana kutib qolaman. Yaxshi fikrlar yoki agarda video yo'qsa yaxshi fikrlarni, yo'qmasa o'zingizlar bilasizlar. Keyingi safar qanaqa mavzuda video qilishim sizlarning fikrlaringizga bog'liq do'stlar, o'shani yodingizdan ko'tarmanglar. Do'stlar, eshitib turganlaringizdek tashqarida keraksiz ovozlar eshitilyapti. Shunaqa sharoitda video o'tgan uchun sizlardan uzr so'rayman. Hozir sharoit shuni taqozo etyapti.
Xo'p do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa like bosib qo'ying. Kanalimizda endigina mehmon bo'lib turgan bo'lsangiz, podpisetsiya va qo'ng'iroqcha tugmachasini ham bosib qo'yish yodingizdan ko'tarilmasin. Hammaga rahmat do'stlar.